Assalomu alaykum. Telekanalimiz xazinasidan qator javohir san'atkorlar joy olgan. Bugun sizlar bilan yana bir bor Sog'inch sohili bo'ylab sayohatga chiqamiz. Yo'limiz qiziq va uzun. Bugungi qahramonimizning hayot va ijod yo'llari qanday bo'lgan ekan? Qay yo'llardan yurgan ekanlar? Hoji Murod Tojiboyev. Adashmadik. Hojiboy Tojiboyevning asli ismlari Hoji Murod bo'lgan. Qahramonimiz 1955-yil Tojikistonning Xo'jand shahrida tug'ilgan. Bolalikdan aktyor bo'lishni orzu qilgan Hoji Murod maktabni bitirgach Toshkentga kelib, teatr va rassomchilik institutiga o'qishga kiradi. 1978-yil institutni bitirgach, tug'ilgan yurtiga qaytib, Shukur Burxonov nomli teatrga ishga kiradi. Avvalo assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan ko'rishtirganimdan mana shu yerda xursandman. O'zbekistonda bir muddat ishlab, yana O'zbekistonga qaytib, Andijondagi filarmoniyada ish boshlaydi. O'zbekiston mustaqillikka erishgach, shu yerda qolib, ijodiy faoliyatini davom ettiradi. Katta sahnalardagi konsert dasturlarini 2000-yildan o'tkazishni boshlaydi. Chiptalari talash bo'lib ketardi. Telekanalimizda yaqinlari va shogirdlarining u haqidagi fikrlari bor. Birgalikda tomosha qilamiz. Hojiboy Tojiboyev deganda mana shunaqa tomoshaxonalar ura-ur qarsaylarga, ajoyib bir kulgularga to'lib ketardi. Bunday sahnalardan qancha-qanchasini yashnata olgan, yayrata olgan odamlarni Hojiboy Tojiboyev edi. 2-kursda o'qir ekanman institutda. Keyin shu Hojiboy ekan bilan tanishish baxtiga muyassar bo'lganmiz. Bu yigitga oq yo'l tilaymiz deb duo berganlar. Shuning uchun hali duo sizni olgan shogirdlardanman desam bo'laveradi nazarimda. Hozir hamma so'raydi, qanaqa inson bo'lgan deb. Men ayta olaman, juda ham mehribon ota bo'lganlar, bizani yaxshi ko'rardilar, juda ham bolajon odam bo'lganlar. Bugun ustoz san'atkor Hojiboy Tojiboyev haqlarida suhbatlashish uchun kulgu va so'z ustasi, iqtidorli ijodkorlarimizdan Avaz Oxunni taklif qilganmiz. Xush kelibsiz Avazjon. Xush keling. Avvalambor assalomu alaykum. Mana keyingi paytlar sizni ijodingizni kuzatyapmiz. Yildan yilga, oydan oyga Hojiboy Tojiboyevga o'xshab ketyapsiz, sevilyapsiz va kuldiryapsiz. Sizni tanishishingiz qanday bo'lgan? Endi ustoz bilan men endi u insonni men yoshligimdan, bolaligimdan shu teleekranlarda ko'rib, eshitib havas qilganman. Birinchi tanishishimiz 2003-yili shu san'at oliygohiga birinchi kurs talabasi bo'lib kelgan paytimda ustoz Xalqlar do'stligi san'at saroyida har qadamda hangoma degan konsert dasturlar namoyish etganlarida o'sha konsert afishasini ko'chada ko'rib qolganmanda. Keyin ustozimiz Ma'mur aka Umarovga aytganman. Ma'mur aka endi san'at oliygohida dars berardilar, professor. Ustoz shunaqa Hojiboy akaning konsertlari bo'lar ekan yaqinda. Shunga kirmoqchi edim desam, keyin o'shanda ism familiyangiz bering, pasportingizni bering deb pasportlarni olib, yozib olib, hali ma'lumotlarni. Shu yerda orqadan yozib qo'yganlar ustoz haligi. Orqadan o'zi san'atkorlar kiradigan joyda ro'yxati bo'ladi, shu ro'yxatga qo'shib qo'yganlarda. O'shanda kirib, ko'rib, har kuni ham borib, ko'rib, kuzatib shunda tanishganmiz. Ustoz Hojiboy aka konsertdan keyin bu yerda haligi oynali xonasi bor. San'atkorlar kiradigan xona bor. O'sha yerga kirganlarda biz 3-4 ta talabalar borgan edik. Mana bular ham qiziqadi qiziqchilikka. San'at oliygohida o'qiydi deganda. Qani eshitib ko'raylikchi bo'lmasa deganlar Hojiboy aka. Nima aytib bergansiz? Parodiya qilib berganman. Toyib Xo'jayev, Nabrahimov, Hamzubayevning ovozini o'xshatib berganman. Eshitib ko'rib Hojiboy aka rahmatli. Bo'ldi ertaga kelsin bular ham sahnaga chiqaramiz. Ertaga syomka bo'ladi. Deganlar-da. O'sha ertasi kuni sahnaga chiqqansiz. Ha, chiqqanman.
Uşa parodiya bilan çıkan parodiya. Uşanda siz kutmagansız, siz sahnaga çıkarışlarını ve ustoz san'atkorni shunchalar bag'ri kengligini o'shanda his qilganmisiz yoki yillar o'tib baribir unda siz yosh bo'lgansiz. Endi talaba bo'lgansiz. Mamnaqa narsada Nilufar opa ijodkorga yoshlarga ishonch berish kerakda. Ishonch degan narsa bor-ku. Shu qobiliyatni ko'rib turib ham ba'zi shunaqa bir resurslar borki ishonch bildirmaydi. Ben özüm hayatımda hep kub bugün de bu narsa. Şu payet özümge inanardım, şu payet gözüm yeterdi, yeterdi. Sahnedeki çıkışım, küldür alışım gözüm yeter. Lekin yaş deyip kara gelme, ya da tecrübesiz deyip kara gelme. Şu anda inançsızlık bugün, bence yaşlıyım. Bugün. Lekin bana şu anda vaziyetlerde siz Hacıboy, Tacıboyev'ni eslab, hammayam bu insan, bağrı keng bo'lmasa kendi böyle gelmesiz? Hacıboy'a bitti eşit görgelerden ki, bul yerteyi kesin, deyip inanç. Bildirganlar. Bu ham bag'ri kenglik. Ustozlarning hammasida ham bu fazilat bo'lmasa ekan, yillar davomida ko'ryapmiz. To'ppa to'g'ri. Bu bag'ri kenglikni yana bitta tomoni borki, avvalo u insonning o'zida ishonch bor edi. O'zlariga. O'zlariga ishonch bor edi. O'sha paytda men sahnaga chiqib, masalan, eplay olmagan taqdirimda ham u inson o'sha o'zidan bir kulgi topib, o'sha sahnani ham bir chiroyli qilib ketishga u insonning o'zida qobiliyati, o'ziga ishonchi bo'lgani uchun ham qo'rqmasdan sahnaga zaten takrib qilganlar, lekin o'sha ishonchlarini ma'lum bir miqdorda oqlaganmiz. Bilishimizcha oilangizda san'atkorlar kulgu ustalari yo'q, yoki adashyapmizmi? Yo'q. Yo'q. Siz kimga qiziqib shu yo'ldan ketishga qaror qildingiz? O'zi san'at havasdan boshlanadi. Har birta insonda san'at bu havasdan boshlanadi. Men ham shu yoshligimda Hacıbey akaga o'xshagan qiziqchi bo'laman. Shu insonga o'xshagan san'atkor bo'laman deb yoshligimdan havas qilganman. Mana shu havas meni Toshkentga san'at oliygohiga yetaklab kelgan. Yana bir tomoshabinlarni ham, ijodkorlarni ham ustoz san'atkorni hurmat qiladigan katta bir jihatlari bor. Yumorni oilaviy ko'rish imkoniyati. Hacıbey aka ustozi bitta gaplari bo'lardi. O'sha gaplarni men o'zimga ham shior qilib olganman. Ustoz aytadilarki, men sahnada gapirayotgan paytimda tomoshabinlar ichida o'zimni qizimni, singlimni, opamni, onamni, otamni o'tirganini his qilaman dirdilar-da. Bu gapning ma'nosi shuki, siz sahnada gapirayotgan gapingizni ota-onangiz oldida ham opa singillaringiz oldidan bemalol gapira olishingiz kerak sababi o'sha tomoshabinlarni ichida ham sizni opangizga, sizni onangizga, sizni singlingizga, sizni otangizga o'xshagan insonlar o'tiradi. Kuldirish uchun ba'zan qandaydir chiziqdan nariyoqqa biroz o'tishadi ba'zi san'atkorlar. Siz ham sal o'tmoqchi bo'lganingizda Hojiboy akaning ruhlari ushlab qolgan vaqtlar bo'lganmi? Kimdir uchun yaqinroqda u chegara. Demak, o'zi belgilaydi. O'zi belgilaydi chegarani. U insonning o'zini dunyo qarashi, insonning o'zini xarakteri, insonning o'zini bir saviyasidan kelib chiqib, o'sha chegara belgilanadi. O'zi Hojiboy akada esda qolarli mavzular juda ko'p edi. Keyin xalqning ichida masalan, konsertidagi o'sha gaplar xalqning ichida ommalashib ketardi. Hattoki iboralar metaforaga aylandi. O'sha hozirgacha ommalashgan so'zlar bor. Bor. Ijodkor o'zini bezovta qilgan mavzuga o'zi ta'sirlangan, o'zini masalan qiynagan mavzuni sahnaga chiqib gapirganlar-da. Mana Hojiboy aka rahmatli bilsangiz, fermerlar haqida, tirachilchilar haqida gapirgan. O'qituvchilar haqida. Gaplari bor-a? Mana shu gaplari ham bekorga emas. Chunki o'zlari ham fermer bo'lganlar. Fermer xo'jalik qilganlar. Keyin masalaligi Gollandiyadan mollar olib kelibdi, tirnoq o'sib ketibdi, bunday. Ana shu Hojiboy akaning o'zini hayotida bo'lgan. Fermer sotib olganlar Toshkent viloyatidan, o'sha yerga mollarni olib kelgan, kimgadir bergan, u qaramagan, ana u odam oxirani rasvo qilgan hamma narsani. Ana shu voqea bo'lgan, lekin mana konsertlarda e'tibor bergan bo'lsangiz, molni o'zing boqmasang, mol bo'lmaydi u. Begana bo'lsa, paqil suv, yarim paqil suv beradi, qolgan uradi deb
mana shu ham hayotda bo'lgan voqea. Shu traktorchiga, traktorchiga ish tushadi fermerni, yo'qsa raisni deydi, fermerlar haqida traktorchida biron bir tinga olmayaptimi. Ana shu o'zini boshidan o'tgan voqeada, chunki fermer xo'jaligi tashkil qilgan, traktorchiga ish tushgan. Mana hozir zamon rivojlanib ketdi, internet, Instagram, Telegram, mana ham shu milovar bo'lib qoldi to'g'risi. Mana shu uyali telefonlar ommalashgandan keyin mehr oqibat ham sal ko'tarildi, e'tibor berganmiz. Hozir ota-onadan ham odamlar telefonda xola-xos so'ragan bo'lib ketganda. Oldin masalan uyingizga kelib to'yga aytardi, taklifnoma berardi qo'lingizga, mana to'yim qilyapman, boring deb qo'lingizga taklifnoma berardi. To'g'ri. Eng yaqin do'stim qani, bitta mahalla turamiz. To'y qilyapti ekan, to'yga taklifnomani Telegramdan tashib yubordi. Rasmga olib. Ha. İsminiz yazılganmış hiç olmazsa bazen ismini yazmazsan bir kılını... Telegram'dan taşıgan. Taşışadı. He. Ana akıbat. Ana babladı. $100 resmi aldım da Telegram'dan taşıgan. Yaşa ettiniz biz kapşını da kılsak bularken. Ki yazı yaptın. Ne bu de bir yazdım. Tuya ne de bir yazdım. Tuya'nın kulge bir meydim mi de bir yazdım. Takım normal kulge birisi Tuya'nın kulünge alırsan. Bu şundaki kongur açanlar çıksam türüptü, ortağa koyunum mu madik giyildim diye. Sıranı yakışık kayfiyet değil üçün, sıranı her daim kurtarın ki kayfiyette kulüp yürüyüşüyle üçün biz cevapkarımız, biz masulümüz. Hacıbay Tacıbayev'nin sevimlilikleri, tanıklilikleri sizge utsun o, lekin hayat yolingiz uzun bulsun deyimiz. Hamişe omad yor bulsun. Kelganingiz için teşekkür. Yana bir bor hoş gelibsiz. Oxirgi gaplari, bolalar sizni to'polon qilmay o'tiringlar, oyjoningizdan xafa qilmanglar. Men albatta qaytib beraman, deb ishonch bilan gapirgandilar. Kulgu va so'z ustasi, ustoz san'atkor 2008-yil 53 yoshida nafas olishdan to'xtadi. Lekin u hali uzoq yillar xotiralarimizda, qalbimizda, ekranlarimizda yashaydi. Telekanalimiz xazinasida bunday javohirlar ko'p, demak uchrashuvlarga sabablar bisyor. Bizda sog'inch va sevinch orasi yaqin. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang.